Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Demak, navbatdagi video rubrikamiz kun masalasi, 2-qism video darsliklari. Demak, biz mana shu video darsliklar orqali biologiyaga oid bo'lgan masalalarni ko'rib chiqamiz 2-qism. 4-masala. DNKda adenindan 1400 taga, sitozindan 1200 taga ko'p kvadrat bog' bo'lsa, DNKning uzunligini aniqlang. Nukleotidlar orasida 0,34 nanometr masofa bo'ladi. Demak, biz DNK tarkibida qaysi nukleotid nechtadan ekanligini bilmaymiz. Adenin sonini x qilib olsak, timin ham unga teng bo'lganligi uchun x bo'ladi. Guanin va sitozin soni esa boshqa nom olib y bilan belgilaymiz. Chunki guanin soni adenin soniga bu yerda teng bo'lmagani uchun boshqa nomlar bilan ifodalanadi. Demak, DNKda umumiy hisobda esa adenin timin orasida 2x kvadrat bog' bo'ladi. Guanin sitozin orasida esa 3y kvadrat bog' mavjud. Endi mana shu berilgan ma'lumotlar asosida tenglama tuzamiz. Tenglamamiz quyidagicha bo'ladi. 2x bu adenin va timin kvadrat bog'i, 3y guanin va sitozin kvadrat bog'i. Ikkalasi umumiy, ya'ni 2x bilan 3y DNKdagi umumiy kvadrat bog'larni hosil qiladi. Mana shu DNKdagi umumiy kvadrat bog'lar adenin sonidan, ya'ni x dan 1400 taga ko'p bo'lgan. Shuning uchun plus 1400 deb yozdik. Ikkinchi tenglamamizda esa DNKda yana kvadrat bog'lar, ya'ni 2x plus 3y bu DNKda umumiy kvadrat bog'lar y, ya'ni sitozin sonidan 1200 taga ko'p bo'lgan. Demak, bu tenglamamizni tuzib oldik. Navbat tenglamamizni ishlaymiz. Bu yerda nomalumlarni bir tomonga o'tkazamiz. Ya'ni x tenglamani chap tomoniga o'tganda manfiy ishora bilan o'tib 2x dan ayrilganda x qoldi bu yerda. Y ham tenglamani chap tomoniga o'tganda 3y dan ayrilib 2y qoldi. Demak, ma'lum sonlarni noma'lum sonlarni bir tomonga o'tkazib oldik. Endi noma'lumlardan biridan qutulishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun tenglamani bir-biriga tenglashtirishimiz kerak. Masalan, 2 ga ko'paytiramiz birinchi tenglamamizni, har bir hadini. X ni 2 ga ko'paytiramiz 2x. 3y ni 2 ga ko'paytiramiz 6y. 1400 ni 2 ga ko'paytiramiz 2800. Ikkinchi tenglamamiz o'zgarmasdan mana yozdik 2x, pastda ham 2x, 2y, 2y 1200, 1200 qoldi o'tdi. Endi ayirib yuborib tenglamani qisqartiramiz. X lar bizda qisqarib ketadi. 6y dan 2y ni ayirganimizda 4y, 1200, 2800 dan ayrilganda 1600 qoladi. 4y teng 1600 bo'ldi. Endi demak, y ni topsa, y bizda 400 chiqadi. X ni topish uchun tenglamani, masalan, mana bu tenglamadan foydalandik. X plus 3y edi. Biz endi y ma'lum son 400 bo'lgancha o'rniga qo'yamiz, teng 1400. X ni topadigan bo'lsak, x 200 chiqadi. Demak, DNKda adenin 200 ta bo'lgan, ya'ni x bilan belgilagan edik. Timin ham x edi, demak 200 ta bo'ladi. Guanin va sitozin esa 400 tadan bo'lgan. Umumiy DNKda 1200 ta nukleotid bo'lgan. DNKning uzunligini topish uchun bitta zanjirdagi nukleotidlar, ya'ni umumiy nukleotidlarning teng yarmini 0,34 nanometrga ko'paytiramiz. Va shunda DNKning uzunligi 204 nanometr ekanligi kelib chiqadi. Demak, DNKning uzunligi mana shuncha bo'lgan. 5-masala. Demak, informatsion RNK zanjirida 80 uratsil bo'lgan va bu uratsil umumiy nukleotidlarning 40% tashkil qilmoqda. Demak, shu RNKdan hosil bo'lgan DNKning uzunligini topishimiz kerak. Informatsion RNK tarkibida 80 uratsil bor va u umumiy nukleotidlarning 40% tashkil etmoqda. Biz informatsion RNK tarkibidagi barcha, ya'ni 100% nukleotidlarni topib oladigan bo'lsak, quyidagicha proporsiya hosil bo'ladi. Proporsiyamizni ishlaymiz. X bizda 200 chiqdi. Demak, informatsion RNK tarkibida 200 ta nukleotid bo'lgan ekan. Agar informatsion RNKda 200 ta nukleotid bo'lsa, DNK tarkibida har bir zanjirida 200 tadan nukleotid bor, umumiy 400 ta nukleotid bo'ladi. DNKning uzunligini topish uchun bir zanjirdagi nukleotidlar sonini, ya'ni 200 ni
0,134 nanometrga ko'paytiramiz. Javob 68 nanometr ekan, ya'ni DNKning uzunligi. 6-masala. Oqsil tarkibida 500 ta amino kislotadan iborat bo'lsa, shu oqsilni kodlovchi DNK fragmentida guanin 30% tashkil etadi. DNK fragmentidagi adeninlar sonini aniqlang. Demak, oqsil tarkibida 500 ta amino kislota bor. Bu oqsil informatsion RNKdan hosil bo'lgan, ya'ni translyatsiya bosqichida oqsil biosintezining. Demak, informatsion RNKdagi har 3 ta nukleotid bitta amino kislotani kodlaganligi uchun amino kislota sonini 3 ga ko'paytirsak, informatsion RNKdagi nukleotid kelib chiqadi. Chunki yana qaytaraman, har 3 ta nukleotid bitta amino kislotani kodlaydi. Demak, informatsion RNK tarkibida 1500 ta nukleotid bo'lgan. DNK tarkibida esa har bir zanjirida 1500 tadan nukleotid bo'ladi. Bu degani umumiy 3000 ta nukleotid DNK tarkibida bo'lgan. Demak, DNK tarkibiga e'tibor beramiz. Guanin 30% bo'lsa, bu masala shartida aytilmoqda, sitozin ham 30% bo'ladi. Ikkalasi umumiy 60%. DNKda qolgan 40% nukleotidlar, bular adenin va timin bo'lgan, ya'ni ular 20% dan bo'lgan. DNKdagi adenin sonini topishimiz kerak. Shuning uchun DNKdagi umumiy nukleotidlar 3000 ni 0,2 ga, ya'ni adeninning ulushiga ko'paytiramiz. DNK tarkibida 600 ta adenin nukleotidi bo'lgan. 7-masala. DNKning bitta zanjirida 600 ta pirimidin asosi bo'lib, u umumiy nukleotidlarning 20% ni tashkil qiladi. Shu DNK zanjiri asosida sintezlangan oqsil tarkibidagi monomerlar sonini aniqlang. Ya'ni biz oqsilning monomerlari, ya'ni amino kislotalar sonini aniqlashimiz kerak. DNKda umumiy bir zanjirda 600 ta purin bo'lib, ya'ni pirimidin bo'lib, bu 20% tashkil etmoqda. Ya'ni bir zanjirdagi pirimidin 600 ta, bu 20% ga teng. Biz DNKda umumiy 100% nukleotidlarni topib olishimiz kerak. Quyidagicha proporsiya tuzamiz. Proporsiyamizni ishlaydigan bo'lsak, bizda 3000 chiqadi. Ya'ni DNK tarkibida 3000 ta nukleotid bo'lgan. Endi oqsil biosinteziga qaytamiz. Agar DNK tarkibida 3000 ta nukleotid bo'lsa, bu degani har bir zanjirida 1500 tadan nukleotid bor degani. DNKning bir zanjirida 1500 ta nukleotid bo'lsa, informatsion RNK tarkibida ham bir zanjirga komplementar 1500 ta nukleotid bor. Oqsil tarkibidagi amino kislotalar soni esa 500 ta bo'ladi. Ya'ni bu yerda RNK tarkibidagi har 3 ta nukleotid bitta amino kislotani kodlaganligi uchun 1500 ni 3 ga bo'lamiz. Demak, oqsil tarkibida 500 ta amino kislota, ya'ni 500 ta monomer bo'lgan ekan. Navbatdagi masalamiz. 8-masala. Demak, bizda 3 xil DNK molekulasi bo'lgan va ulardan sintezlanishi uchun kerak bo'lgan amino kislotalarni 420 ta transport RNK tashkil keltirgan. Demak, bizda 3 xil noma'lum DNKdan umumiy 420 ta amino kislota saqlagan 3 xil oqsil hosil bo'lgan. Endi nukleotidlarni tarkib aytilmoqda. Ikkinchi DNKdagi nukleotidlar birinchi DNKdagi nukleotidlardan 0,175 marta kam, uchinchi DNKdagidan esa 0,18 marta ko'p. Demak, biz birinchi navbatda umumiy mana shu 420 ta oqsilni, ya'ni 420 ta amino kislotadan iborat oqsilni sintezlash uchun qancha nukleotid sarflanganligini topib olamiz. Demak, 420 ta transferinga 420 ta amino kislotadan tashkil keltirgan, 420 ta amino kislotadan esa 1260 ta nukleotiddan iborat informatsion RNK kodlaydi. DNK tarkibida esa 2520 ta nukleotid bo'ladi. Ya'ni informatsion RNKdan 2 marta ko'p. Xo'p, demak umumiy 3 xil DNKda 2520 ta nukleotid bo'lgan. Bizda 3 xil DNK bor. Ikkinchi DNKdagi nukleotidlar sonini biz noma'lum x bilan belgilab olamiz. Birinchi DNKdagi nukleotidlar esa ikkinchi DNKdan 0,75 marta kam.
Demek 0.175 x bo'ladi. 3-chi DNKdagi nukleotidlar ise 2-chi DNKdan 0.8 marta ko'p. Ya'ni x taqsim 0.8 bo'ladi. Demek biz DNKdagi nukleotidlarni mana shunday nomalumlar bilan belgilab oldik. 1-chi DNKdagi nukleotidning sonini biz 0.175 x, 2-chi DNKdagi nukleotidlar sonini x, 3-chi DNKni x taqsim 0.8 yoki 1.25 x bilan ifodaladik. DNKda umumiy esa 2520 ta nukleotid bo'lgan. Ya'ni 3 ta DNK tarkibida. Ya'ni 1-chi DNK, 2-chi va 3-chi DNK tarkibida. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, bizda x 840 chiqadi. X bilan biz 2-chi DNKda nukleotidlar sonini belgilagan edik. Ular 840 ta ekan. 1-chi DNK 0.175 x bo'lsa, demak, uni 840 ga ko'paytiramiz. 630 chiqadi. 3-chi DNKda esa 1050 ta nukleotid bo'lgan. Bizda masala shartida 1-chi DNKdan nukleotid so'ralmoqda. 1-chi DNKda 630 ta nukleotid bo'lgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi video darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog'salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyalarda yozib qoldiring. Xayr, sog'salomat bo'ling.